Assalomu alaykum va Oddiy TV kanaliga qadrli bo'lgan boks ishqibozlari. Bu galgi videorolikimiz boksga oid bo'ladi. Yaxshilab joylashib olgan bo'lsangiz, boshladik. 20-asrda boks olami muxlislariga ko'plab kuchli bokschilarni taqdim etdi. 21-asrda ham juda ko'plab kuchli bokschilar yetishib chiqdi. Hozir 21-asrning eng kuchli bokschilari reytingini e'tiboringizga havola qilamiz. Demak, 10-o'rinda meksikalik bokschi Saul Alvarez 28 yoshda. Boksdagi ko'rsatkichlari: 55 ta jang, 52 ta g'alaba, 2 ta durang va 1 ta mag'lubiyat. Erishgan natijalari: hozirgi vaqtda o'rta vazn toifasida WBA, WBS va IFB kamarlari sohibi sanaladi. 9-o'rinda sizu biz yaxshi tanigan ukrainalik bokschi Vitaliy Lomachenko. U 31 yoshda. Boksdagi ko'rsatkichlari: 14 ta jang, 13 ta g'alaba va 1 ta mag'lubiyat. Erishgan natijasi: hozirda WBA va WBO kamarlari sohibi. 8-o'rinda yana bir Ukraina vakili, afsonaviy bokschi Vitaliy Klichko. Hozirda u 47 yoshda. Professional boksdagi natijalari: 47 ta jang, 45 ta g'alaba va 2 ta mag'lubiyat. Erishgan natijalari: WBO, IFB, ABO kamarlari sobiq sohibi hisoblanadi. 7-o'rinda Puerto Rikalik Miguel Cotto. Cotto hozirda 38 yoshni qarshilagan. Boksda ko'rsatgan natijalari: 47 ta jang, 41 ta g'alaba, 6 ta mag'lubiyat. Erishgan natijasi: sobiq WBO, WBA, ABF va ABO kamarlari sohibidir. 6-o'rinda 46 yoshli amerikalik bokschi Oscar De La Hoya. Oscar De La Hoya'ning boksdagi ko'rsatkichlari: 45 ta jang, 39 ta g'alaba va 6 ta mag'lubiyat. Erishgan natijasi: sobiq WBO, WBA, ABF va ABO kamarlari sohibidir. Top 10 taligimiz Ekvatorida yana bir ukrainalik bokschi Vladimir Klichko. Valodya hozirda 43 yoshda. Uning boksdagi ko'rsatkichlari: 69 ta jang, 64 ta g'alaba va 5 ta mag'lubiyat. Erishgan sovrinlarga kelsak, sobiq WBO, ABF va ABO, WBA kamarlari sobiq sohibi hisoblanadi. 4-o'rinda yana bir Amerika afsonasi Roy Jones. Roy Jones 50 yoshni urib qo'ydi. Roy'ning boksdagi ko'rsatkichlari: 75 ta jang, 66 ta g'alaba va 9 ta mag'lubiyat. Erishgan natijalarga kelsak, WBA, WBS, ABF, WBF, WBU va ABO kamarlari sobiq sohibidir. 3-o'rinda qo'shni qozog'istonlik bokschi Gennadiy Golovkin. 37 yoshli Gennadiyning boksdagi ko'rsatkichlari: 41 ta jang, 39 ta g'alaba, 1 ta durang va 1 ta mag'lubiyatdan iborat. Erishgan natijalari: WBA, WBS, ABF va ABO kamarlari sobiq sohibi. 2-o'rinda boks tarixida biror marta ham mag'lub bo'lmagan 41 yoshli amerikalik Floyd Mayweather. Floydning boksdagi ko'rsatkichlarini bilmagan muxlis bo'lmasa kerak. 50 ta jang va 50 ta g'alaba. Erishgan natijalari esa sobiq WBA, WBS, ABF, WBO kamarlari sobiq sohibi hisoblanadi. Va nihoyat 1-o'rin Osiyo vakili filippinlik bokschi Manny Pacquiao. Hozirda Manny 40 yoshda. Uning boksdagi ko'rsatkichlari har bir bokschi uchun orzu qilsa arzugudek: 70 ta jang, 61 ta g'alaba, 2 ta durang va 7 ta mag'lubiyat. Erishgan natijasi: sobiq WBO, WBS, WBA, IBF va IBO kamari sohibi. Kanalimiz ijodkorlari tomonidan tuzilgan top 10 talik haqida qanday fikrdasiz? Sizlarningcha yana qaysi bokschi 21-asrning eng kuchlilari qatoriga kirishga loyiq? Sizlarning fikr va mulohazalaringiz biz uchun katta ahamiyatga ega. Keyingi roligimiz UFC top 10 taligi bo'lishini xohlaganlardan bitta shohona like deb roligimizga yakun yasaymiz. Ko'rganda ko'rishguncha.